Bitta ajoyibidan topib qo'ydim man. Toqqa ham, boqqa ham, qorga ham, любой joyga yurayotgan, umalab, dumalab yurayotgan mana shu bo'ladi. Mana полный дуга si bor mashinamizda. Ha, bu chirigan deb o'ylamanglar, o'zini dizayni shunaqa qilib yaratilgan buni. Ha, olib borib bitta minsakmi, ha, nechi pul turar ekan bu? Narxini taxmin qilinglar. Rul yo'q, faqat joystik bilan boshqariladi. Ichiga 8 kishi ketar ekan. Ichiga yashasa ham bo'lar ekan buni. Полный любой joyga yuradigan apparat. Monster deb mana shuni aytadi. Bundan millionta odamdan bittasi olib minishi mumkin buni. Beramiz, bugun pulini o'tkazsin, bugun bersin. Buni offroadga qiziqadigan ahlilarga jo'natib qo'yinglar. Bitta ko'rib bir maza qilsin mashinchani. Mashincha ham deb bo'lmaydi buni, katta narsa.